Qani 3 million 400 ming so'mdan chiqarib beraman demak. Joningiz qulog'i butunidan boqaman deb havas qilib, niyat qilib yurganlar, qani mana shu video съёмка miz sizlar uchun ekan, akalar. Xudo xohlasa, Kanalga obuna bo'ling, like tugmachasini bosing hamda hammasi degan tugmachasini bosib qo'ying. Biz chiqarayotgan videolar sizlarga birinchilardan bo'lib yetib boradi. Biz sizlar uchun ishlashda davom etamiz. Bismillahirrohmanirrohim. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, YouTube Chorva qo'y qo'chqor ishqibozlari, Ozodbek Yuz kanalini muntazam ravishda kuzatib kelayotgan aka ukalarimiz hamda kanalimiz mehmonlari. Akalar, bugungi video съёмка mizni biz Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani o'sha har doimgidek оптом chilar, arzonchilar yig'ilgan qishloq Saroy qishlog'ida, xudo xolasa, akalar, mana shunaqa qo'chqorlarni legendalarini olib kelib, xalqimizga arzon-arzon tarqatayotgan. Bugungi kunda ham yemini yeb turgan, xudo xolasa, qo'chqorlarni zo'rlaridan olib borib shunday ehsonga so'ysangiz ham bo'laveradiganlardan narxini olma o'ta arzon qilib beradilar. Xayrullo ukamiz bilan suhbatimizni olib boraveramiz. Uka, qalaysiz? Siz charchamang, oldingiz. Rahmat. Aka, qo'chqorlar, xudo xolasa, puli yengil. Ha. Arzon qo'yamiz, yengil ketadi, xudo Har xolasa. doimgidek. Har doimgidek. Bizda Joningiz omon. faqat arzon bo'ladi, aka. Gap yo'q. Qadrli Keladi, obuna. sotiladi darrov. Ana Sizga shunday. qo'yamiz, darrov Ha. sotilib ketadi. Inshaalloh, inshaalloh. Akalar, xudo xohlasa, niyat xolis sizlar uchun, akalar, xizmatda davom etaveramiz. Videoni boshidayoq bitta laykni bosib qo'ying. Bitta ukamizni gaplari bor. Laykni qaytarib olmaysiz, xudo xohlasa. Xudo xohlasa, mana shunaqa legendalar, zo'rlaridan kelsa Videoda oxirigacha ko'rishsin, aka. ko'rishaveradi, inshaalloh, inshaalloh. Pul arzonlari ham bo'ladi, yana ham arzonlari ham bo'ladi. Chiqadi, aka. Gap. Bonuslar, variantlar постоянно bo'lgan bizda, aka. Bonuslari. Bonuslar постоянно bo'lgan. Ye, joningiz Oxirigacha omon. bo'ladi, aka. Bugunga necha partiyaga bo'lib chiqasamiz, uka? Ikki partiya, aka. Ikki partiya. Ye, gap yo'q. Ikki partiya, demak, birinchi partiyamizga 9 bosh, aka. 9 bosh, hammasi qo'chqor. Yeb turgan, hammasi qo'chqor. Ye, gap yo'q. Yemini yeb turgan. Mana shular juda ham o'rganibdi, mana shular, ha. Rosa yeb turgan. Mana qaranglar, o'rganishdi. Haqiqatdan, akalar, maza qilib boqaman degan aka ukalarimizga tavsiya qilinadigan mana Qo'chqorlar qo'chqorlarni zo'ri. xotirjam yetilmaydi-da, aka. Yetilmaydimi, yetilmaydimi so'rashyapti. Xotirjam yetiladigan variant, aka. Xotirjam yetiladigan 10 oylik. variantidan. Yoshi 10 oylik, aka. 10 oylikka. Xudo xohlasa, yosh oyliklari, demak, 10 oylikka beraveramiz, ha? Bemalol. Joningiz omon. 80 100 bonusiga 80 ga olishaveradi. 80 ga. Ye, gap yo'q. Qo'y baslarni. Aka, 100% butun. Voy, mashalloh. Eni bor, xolos. Ularni Qolganiniki butun. Qulog'i butunidan boqaman deb havas qilib, niyat qilib yurganlar, qani mana shu video съёмка miz sizlar uchun ekan, akalar. Xudo xohlasa, qulog'i butunlarini mana shunaqa mana, akalar. Zo'rlarini olib boqing, maza qilib, xudo xohlasa, foydani cho'ntakka olaverasiz. Bosilib ketmagan. Ya, shalpilari yo'q. O'zi oldi orqalari yaxshi. Qo'ylarda, akalar, ayb nuqsoni yo'q. Xudo xohlasa, yo'tal po'tal, kasal kusallari yo'q. Garantiya sinovini berasiz, uka. 3 kungacha sinov olishaveradi, aka, uylarga borgandan keyin. Uylarga borgandan, qo'ralarga kirgandan keyin sinov Kirgandan keyin olishaveradi. 3 kungacha. Ye, joningiz omon bo'lsin. O'zi, akalar, xudo xohlasa, mana ko'rib turibsizlar holatini. Bitta telefon bilan ishni hal qilasizlar. Sog'lom, nosog'lom narsani bilan videoga chiqarmaymiz. Ana shunday. Oldin davolab, tuzatib, yaxshi bo'lsa keyin sotiladi, ha? Mazasi yo'q, kasali bo'lsa tuzatib keyin chiqaradi. Ye, joningiz omon bo'lsin. Bularni, uka, endi narxini nechi pul qo'yamiz? Narxini, aka, Ha. narxida o'ziga ba. Ya, hamma gap narxida. Ye, keyin mana ularni yurishida ham. Mana, mashalloh, qo'ylarni qaranglar. Maza qilib boqaman deganlarga tavsiya qilib qolamiz. Qani qo'l, mana qo'l, xudo xohlasa, barakali qo'l, osh yegan qo'llardan. Beramiz. Ha. Aka, bularni qarang. 43, 44, 42 ham yo'q. Hop. 41 ham yo'q. 4 million so'mdan bir joyga bo'lsa. Joningiz omon bo'lsin. Ye, gap yo'q. 4 million so'mdan, qadrli obunachilarimiz, yirik qo'chqorlar bugun haqiqatdan ham kommentariyada yozib keting. Arzon bo'lyapti. Otangga rahmat, onangga rahmat yozib ketinglar. Aka, xudo xohlasa, duo qilib qo'yishadi. Hojani hojat bilan beramiz, xudo xohlasa. Inshaalloh, Bitta ikkita inshaalloh. olaman degan odam ham telefon qilib olsa, ishi bitadi. Ishi bitadi. Bitta ikkita narxini qanaqa qilamiz, uka? Tanlab olish. Aytaman, 100 ming plyusi доставка siga olib oladi u. Ha, 100 ming bitta ikkita tanlab olishlariga. Bitta tanlab olgan. Joningiz omon bo'lsin. 100 ming. O'rtasidan bo'lib olsa 4 milliondan ketaveradi. O'rtasidan. Akalar, gap yo'q. Xudo Oq xohlasa. olsa 4 milliondan yana xayri bor, aka. Xayri sunnat обязательно bo'ladi. Bo'ladi, aka. Hech kim aytganiga sotmaydi. Joningiz omon bo'lsin. Qadrli obunachilarimiz, hech kim aytganiga sotmagan, to'g'ri gapirdilar, akalar. Сразу aloqaga chiqasiz, ishni bitirasiz. Xudo xohlasa, mana shunaqa qo'chqorlardan zo'ridan boqaman degan aka ukalarimizga, xudo xohlasa, mana shu video съёмка mizni sekin asta tarqatib qo'yaverasizlar. Demak, qadrli obunachilarimiz, biz asta sekinlik bilan keyingi partiyalarimizga navbatda berib yuborsak ham bo'laveradi. Videoni oxirigacha kuzatib turinglar, yana ham pul arzonlari chiqib kelaveradi, akalar. Qadrli obunachilarimiz, xudo xohlasa, akalar, mana ikkinchi partiya qo'ylarimiz ham chiqib keldi. Endi qo'y deb, misol uchun, tirik jonini aytyapmiz. Asli bular qo'chqorlar. Bular kichkina qo'zi ham emas ekan, bular, a? To'qli. To'g'ri variant, aka. E, gap yo'q. To'qli. 6 va 7 oylik atrofida. Joningiz omon bo'lsin. Narxini ham olma. Akalar, oxirigacha kuzatib boringlar. Qo'zini narxida beraman deyishyapti. Xudo xohlasa qo'zilarni ham ko'rib, bilib yurgan aka ukalarimiz bo'lsa, bilishadi narx navolari qanaqa bo'lyapti. Xudo xohlasa bugungi narxda ham chiroyli qilib sizlarga yoritib namoyish qilib ketaveramiz. Demak, soni 11 ta dedikmi? Soni 11 bosh aka. Yosh oyliklari o'sha 6 oy, 7 oylik to'qillar. Ye gap yo'q. Yemochma sog'lik salomatlik joyida. Uyga borgandan keyin 3 kungacha sinov bo'ladi. 3 kungacha akalar garantiya sinovlari bor. Xudo xohlasa bunaqa qashqalarni boqasini, kashtanlaridanmi, menga qora baxmali kerak degan aka ukalarimizga o'shanaqalari ham bor. Xudo xohlasa yuzlari tiniq, yo'tal po'tal, kasal kusallari xudo xohlasa yo'q. Uylarga borishadi. Sinov olishaveradi. To'kib, tashlab to'kib boqishaveradi. Bo'y bastlarni nechiga beramiz uka bularni? 75 ga beraveramiz. 75 santimetr. Plyus Ega. minusida aka. Ha, minusi ham bor, Eng pasti- plusi ham. Eng pasti 70 chiqadi aka. Bu ham bir dona. Bir dona. Bir dona. Ega. 75 aka. Joningiz omon bo'lsin. Bemalol o'sib olsalar. Ne gap? O'zi qo'ylarni holatini ham ko'rib turibmiz. Yuzlari tiniq holatda akalar, mazza qilib bersangiz yeyman degan variantlardan mana sizlarga chiqazib namoyish Ular ham qilyapmiz. yemini yeb turgan, oz-oz yeb turgan. Ha, oz-ozdan. Demak, ko'paytirsa bo'lishaveradi. Ko'paytirishaveradi. Uylarga boradi, 2-3 kunda sekin-sekin ko'paytirib qo'shib-qo'shib borishaveradi. Ha, ana shunday. Ko'taraveradi. Ko'taraveradi. Barra qo'zi emasda, Iya. Barradan chiqqan. Ha, mazasi qochib qolmaydi bular. Ana shunday. Boqishaveradi, xotirjam. Joningiz omon bo'lsin. Bular yetkazib berish qayergacha? Бесплатно доставка si. Toshkentgacha бесплатно yetkazib beramiz aka. Bitta olsakchi? Bitta olsa ham ketaveradi. Toshkentgacha бесплатно Ketaveradi. E, joningiz omon bo'lsin. Keling endi. Qolgan viloyatlarga ham kelishilgan holatda xolos. Bismillahirrohmanirrohim. Qani. Siz Narxi qo'llaringizda. aka? Ha. Narxi bir joyga bo'lsa 3 million 600 ming so'mdan. Ya, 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 shoshilmang, shosh kami bilan uka. Iya. O'zi yaxshi bo'lyapti. Zo'r bo'lyapti, zo'r bo'lyapti. 3 million 600 ming so'm. Tan olish kerak, haqiqatdan 3 million 600 ming so'mga akalar mana shu qo'chqorlar yaxshi narx. 75 santimetr qo'chqor Uka, sotilgan. siz bering. Endi arzonchi ekan deb beravermayapman. Keling. Kami. Bir joyga bo'lsa 3,5 million so'm. Joningiz omon bo'lsin. Ye gap yo'q. 3,5 million so'mdan akalar hammasini oldim degan aka ukalarimizga yetkazib beramiz. Dona bo'yinichi uka? Tanlab olishsin. 100 ming plyusida aka. Har Keling. doimgiday. 3 million 600 ming so'mdan tanlab olsin. Joningiz Bittami, omon. ikkitami ketaveradi. Hop, chiqazib bersangizchi. Chiqarib bersam, qani 3 million 400 ming so'mdan chiqarib beraman aka. Joningiz omon bo'lsin. Ye gap yo'q. 3 million 400 ming so'mdan. emas, 2 3 ta chiqarib beraman. 2 3 ta chiqazib berilaveradi, ha? Bemalol chiqarib beraman. Ye gap yo'q. Xudo xohlasa akalar 2 3 ta chiqazib ham berilaveradi. 3 million 400 ming so'mdan. Qadrli obunachilarimiz, sirli aloqaga chiqarasizlar, ishlaring bitaveradi. Qo'ylarni holatini ko'rib turibsiz. Bitta telefon bor. Xolos aka, osilgan dumbasi ham yo'q. Hammasi tikka dumba, ayri dumba. Gap yo'q. Kelib ko'raman degan aka ukalarimizga lokatsiyalar tayin. Hey aka. Kelib tepasiga kelib ko'rishaveradi, ha? Bemalol aka. Joningiz omon bo'lsin. Xudo xohlasa, qadrli obunachilarimiz, telefon qilasiz, ishni bitirasiz. Xudo xohlasa mana shunaqa qo'chqorlar kimga kerak? Akalar, поделиться qilib tarqatib, uzatib qo'yinglar. Xudo xohlasa sizlar uchun ishlashda biz davom etaveramiz akalar. Demak, qadrli obunachilarimiz, video syomkalarimizni mana shu joyda yakunlasak ham bo'laveradi. Yanada to'la ma'lumotlarni ukamiz o'zlariga telefon qilasiz. Xudo xohlasa bir qator o'zlari chiroyli qilib berishaveradi. Telefon qilishaversin, bemalol aka. Ye, gap yo'q, gap yo'q. Akalar telefon qilaversa, keyingi syomkalarda yana ko'rishguncha deb qolamiz. Obuna bo'lib, like bosib qo'yishni unutmanglar akalar.